هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Furqan 1. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlağa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Furqan suresi 1. ayetinden başlap okuyumuz inşallah. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Sure Furqan Mekke'de nazil bolgan 77 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Nihayet şefkatlik ve mihriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Bütün cahan ehlini Allah'ın azabıdan agahlandırgıcı boluşu üçün bendisiga, yani Muhammed aleyhisselamga haq bilen batılını ayrıgıcı Kur'an'ı nazil kıygan Allah'ın berkiti büyüktür. Asmanlarının ve ziminin padişahlığı Allah'a xastır. Allah'ın balısı yoktur. Padişahlıkka şirkimi yoktur. Allah hemen nesini yarattı. Andın özünün haişi boyunca onunla münasip ölçemini belgiledi. Allah Teala'nın bereketinin katılık doğrusu da. Allah Teala bu ayette hürmetlik peygamberge kat Kur'an'ını çürgenliki üçün özünün ulug zatıga hamd eytidi. Allah Teala bu vaqtda mundaq dedi. Cemi hamd sana Allah'a xastır ki Allah insanlarni öz tarafından bolgan qattiq azapdan agahlandırış, yaxşı amallarni qilgan mu'minlarga obdan mukofot, yani cennet beradiganligi bilan xo'sh xabar berish uchun bendisi, yani payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamga to'g'ri hech qanday qing'irlik, yani ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi. Allah Teala bu yerde mundaq dedi. Bütün cahan ehlini Allah'ın azabından agahlandırgıcı boluşu üçün bendisiga, yani Muhammed aleyhisselamga haq bilen batılını ayrıgıcı Kur'an'ı nazil kılgan Allah'ın bereketi büyüktür. Yani Kur'an'ı bölüp düşürgen Allah Teala'nın bereketi kattıdır. Allah Teala Kur'an'ı bırakla bir qitimdala düşürüp etmey, bölüp düşürgenligi doğrusu da mundaq dedi. Ey müminler, Allah'a, Allah'ın peygamberiga ve Allah onunla nazil kılgan kitapga, yani Kur'an'a ve ilgiri Allah nazil kılgan kitaplarga, yani Kur'an'dan ilgiri nazil kılıngan semavi kitaplarga iman keltiringlar. Çünkü Kur'an'dan ilgiri düşken kitaplarının hemmisi bir qitimdala düşken. Ama Kur'an bolsa bir qitimdala düşmey, ayrım ayet, hüküm, sür halda düşkendir. Bu Kur'an düşürülgen kişiye bek köngül bölgenliktir. Allah Teala bu vaqtda mundaq dedi. Kafirlar Kur'an nemişki onunla, yani Muhammed aleyhisselamga bir qitimdil nazil kılınmadı dedi. Senin dilini müstahkem kılış için onu parça nazil kıldık. Onu ayrım nazil kıldık. Ula, yani müşrikler kandak bir sualını taşlamasın, onun qarta biz sana hak cevapni ve hemmedin güzel düşendirişini nazil kıldık. Şuna Allah Teala Kur'an'ni bu yerde Furqan, yani ayrıgıcı dep atıdı. Çünkü Kur'an haq bilen nahaqның, hidayet bilen azgınlıqның, doğru bilen hatanın ve halal bilen haramның arasını ayrıydı. Bütün cahan ehlini Allah'ın azabından agahlandırıcı buluş üçün
bendisiga, ya'ni Muhammad alayhissalomga haq bilan botilni ayirg'uchi Qur'onni nozil qilgan Allohning barakati buyukdir degan oyatda Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni bendisiga deb atadi. Bu payg'ambar alayhissalom uchun bir madhiya va sharafdir. Chunki Alloh taolo bendisiga deb payg'ambar alayhissalomning bendichiligini o'ziga nisbat berdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni uni hurmatlab Mekkedan Aqso masjidiga elib kelgan kechisidimi, mushundoq sifat bilan sifatlab mundoq dedi. Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bendisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechida Haram masjididan atrofini barakatli qilgan Aqso masjidiga elib keldi. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Allah Taala payg'ambar alayhissalomning ibodatga turganligini bayon qilgan vaqtidami payg'ambar alayhissalomni shu sifat bilan sifatlab mundoq dedi. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga to'g'anda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besib olishga tas qoldi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga Qur'on va farishta tushirgan vaqtidami uni shundoq sifatlab mundoq dedi. Bütün jahon ahlini Allohning azobidan ogohlantiruvchi bo'lish uchun bendisiga, ya'ni Muhammad alayhissalomga haq bilan botilni ayiruvchi Qur'onni nozil qilgan Allohning barakati buyukdir. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchi madhiyaga loyiq Allah tarafidan nozil qilingandir deb sifatlangan Qur'ondan iborat hamma narsani ochiq bayon qilgan katta kitobni tushirdi. Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga mundoq katta kitobni tushirishi uning butkul insonlarga ogohlantiruvchi bo'lish uchundir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi. Men qizilga ve qaraga payg'ambar qilinib avatildim. Bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Imom Buxoriy payg'ambar alayhisalomning "Menga mendan ilgari kelgan payg'ambarlarning hech qaysisiga berilmagan 5 narsa berildi" deb bo'lib, ondan payg'ambarlar o'z qavmiga payg'ambar qilinib avatiladi. Men barliq kishilarga payg'ambar qilinib avatildim deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Ey Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh terildirdi va o'ltirdi. Uning Allohga va Allohning so'zlariga iymon keltiradigan elchisi ummiy payg'ambarga iymon keltiringlar. Hidoyat tepishinglar uchun uningga ergishinglar. Ya'ni payg'ambar qilib avatkichi osmonlarning va zaminning podshohligi biror narsaga bo'l desa, shu hamonli bo'ladigan, terildirib va o'ltiradigan zot Alloh taolodir. Alloh taolo bu yerdimi o'zini shundoq sifatlab mundoq dedi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Allohning bolasi yo'qdir. Podshohlikqa shirkimi yo'qdir. Ya'ni Alloh taolo o'zini bola tutishdan va shirik tutishdan pokladi. Ondan Alloh taolo o'zining barliq narsalarni yaratganligidan xabar berib mundoq dedi. Allah hamma narsani yaratdi. Ondan o'zining xohishi bo'yicha uningga munosib o'lchamni belgiladi. Ya'ni Alloh taolodan boshqa hamma narsalar Alloh taolo tarafidan yaratilgandir va yetishtirilgandir. Alloh taolo hamma narsaning yaratquchisidir, Rabbidir, podshohidir va ilohidir.
hamma narsa uning hukmronligi, boshqarishi, ko'ndirishi va o'rinlashtirishi ostidadir. Mushriklar Allah'ını qo'yib hech narsani yarata olmaydigan va o'zlari yaratilgan ilahlar, ya'ni butlarga ibodat qiladi. Ular, ya'ni butlar o'zlaridan biror ziyonni dab'i qilolmaydi. O'zlariga biror foydani keltira olmaydi. Boshqalarning jinini elishga, boshqalarga hayot bag'ishlashga yoki o'liklarni terildirishga qodir bo'la olmaydi. Mushriklarning ahmoqligining bayoni to'g'risida Alloh taolo hamma narsaning yaratquchisi, barliq narsaning egisi, xoliqini bo'ladigan, xolimig'ini bo'lmaydigan zot Alloh taoloni qo'yib, pashining qonitini yarata olmaydigan, balki aslida o'zlaridan biror ziyonni dab'i qila olmaydigan, o'zlariga biror foydani keltira olmaydigan insonlar tarafidan yasalgan butlarni iloh deb tiklib olib, ularga ibodat qilgan mushriklarning nodonligidan xabar berib mundaq deydi. Mushriklar Allohni qo'yib hech narsani yarata olmaydigan va o'zlari yaratilgan ilohlar, ya'ni butlarga ibodat qildi. Ular, ya'ni butlar o'zlaridan biror ziyonni dab'i qila olmaydi. O'zlariga biror foydani keltira olmaydi. Boshqalarning jinini elishga, boshqalarga hayot bag'ishlashga yoki o'liklarni terildirishga qodir bo'la olmaydi. Butlarning qo'lidan bu ishlarning birorsi kelmaydi. Bularning hammasi terildiradigan va o'ltiradigan qiyomat kuni ilgarikilarni va keyingilarni qayta terildiradigan zot Alloh taolo tarafidandir. Alloh taolo qiyomat kuni qayta terildiradiganligi to'g'risida mundaq dedi: Ey insonlar, sizlarning dastlabki yaratilishinglar, o'lgandan keyin terildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning terildirilishiga o'xshashdir. Biror shayni yaratmoqchi bo'lsak, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zni yumib ochganning orlig'ida o'rlanadi. Bir sayha, ya'ni Isrofilning sur chelishi bilanla ular, ya'ni jami xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Bir ovozni, ya'ni Isrofilning chalgan surni anglash bilanla mahshargohga hozir bo'lib, o'zlariga nima qilindiganligiga qarshib turdi. Faqat bir ovoz bilanla ularning hammasi huzurimizga hozir qilindi. Ya'ni Alloh taolo bo'lsa, uningdan boshqa iloh va Rabb yo'q. İbadet uningga qilinish haqli bo'lgan zotdir. Chunki Alloh taolo xolig'ini bo'ladigan va xolimig'ini bo'lmaydigan zotdir. Alloh taoloning bolasi, ota-onasi, tengtushi, o'rinbosari va vaziri yo'qdir. Alloh taolo yolg'iz bo'lgan, hamma Allohga muhtoj bo'lgan, Alloh bola topmagan, tug'ilmagan, hech kishi uningga tengdosh bo'la olmaydigan sifatga ega zotdir. Kafirlar, bu ya'ni Qur'on faqat u, ya'ni Muhammad o'zi to'qigan yolg'ondir. Uni to'qishga boshqa bir qavm, ya'ni ahli kitob yordam bergan deydi. Ular payg'ambar alayhisalomga bo'hton choplash bilan uningga zulm qildi va yolg'onni chopladi. Ular aytdi: bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hifzi qilib olish uchun uningga atigan oqshomda o'qib berilyotdi. Aytqinki, uni osmonlardagi va zimindagi sirni bilib turadigan Alloh nozil qildi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, bandalarga nihoyat mehribondir.
kafirlarning Qur'on to'g'risida degan so'zlar to'g'risida. Alloh taolo ahmaq, nadon kafirlarning Qur'on to'g'risida deganlardan xabar berib mundaq dedi. Kafirlar bu ya'ni Qur'on faqat u ya'ni Muhammad o'zi to'qigan yolg'ondir. Uni to'qishga boshqa bir qavm ya'ni ahli kitob yordam bergan deydi. Ya'ni kafirlar Muhammad alayhissalom Qur'onni o'zi to'qigan va uni to'plashga boshqa qavmlardan yordam so'ragan deydi. Alloh taolo kafirlar to'g'risida mundaq dedi. Ular payg'ambar alayhissalomga bo'hton chaplash bilan uningga zulm qildi va yolg'onni chapladi. Ya'ni yolg'onni to'qig'ini balki ulardir. Ular bu so'zining bo'hton ekanligini va o'zlarining yolg'onchi ekanligini obdan bildi. Ular aytdi. Bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan, hifzi qilib olish uchun uning atigan oqshomda o'qib berilyotdi. Bu so'z ularning ahmoqligi, yolg'onchiligi va bo'htonxo'rligidan aytilg'achqa bu so'zning o'rinsiz ekanligini hamma kishi biladi. Chunki shak qilishga bo'lmaydigan xabarlarga qaraganda payg'ambar alayhissalom mayli hayotining beshida bo'lsin yoki oxirida bo'lsin xat yozib boqmagan. Payg'ambar alayhissalom tug'ilgan vaqtidan boshlab toki Alloh taolo uni payg'ambar qilib avatgan vaqtgacha bo'lgan 40 yil ichida kafirlar bilan birga yashab keldi. Kafirlar bu orliqda payg'ambar alayhissalomning nega kirib, nedan chiqqanligini, uning rostchil, pok, ishonchli ekanligini, yolg'ondan, yomon ishlardan va nachar axloqlardan yiroq turadiganligini obdan bildi. Hatta ular payg'ambar alayhissalomning rostchil va pok ekanligini bilganligi uchun uni kichigidan boshlab toki payg'ambar bo'lib kelgichi bo'lgan orliqda ishonchlik deb atashadi. Alloh taolo uni payg'ambar qilish bilan izzatli edi. Kafirlar uningga dushmanlik qilishga boshlab va uning bu so'zdan pok ekanligini har qanday aqlli kishi biladigan so'zlarni chapladi. Ular uningga chaplaydigan so'zlarda tingirqab qilishib, uni gohi sehrgar desa, gohi shoir, gohi jin chaplashib olgan desa, gohi yolg'onchi dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Mushriklarning sening uchun nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular ozdi, to'g'ri yo'l topolmaydi. Alloh taolo kafirlarning bo'htonlariga raddiya berib mundaq dedi. Aytqinki, uni osmonlardagi va zamindagi sirni bilib turadigan Alloh nozil qildi. Ya'ni ilgarikilarning va keyingilarning rostchil, burunmu va kelgusidamu amaliyotga uyg'un kelgan va keladigan xabarlarni o'z ichiga olgan Qur'onni, osmonlardagi va zamindagi g'aybni va sirlarni, xuddi oshkor ishlarni bilib turadigan Alloh taolo tushirgandir. Alloh haqiqatan nihoyatda mag'firat qiluvchidir, bandalarga nihoyatda mehribondir. Ya'ni Alloh taoloning bu oyatida ularni tavba qilishga va Alloh taolo tarafiga qaytishga chaqirdi. Ularga rahmatining katta ekanligi va tavba qilgan kishining tavbasini qabul qilib, uni kechirib yetadiganligidan xabar berdi. Alloh taolo kafirlar mushundaq kafirligida, tarsaligida, eskilikida to'simu payg'ambar alayhissalom va Qur'onga mushundaq yolg'on va bo'htonlarni chaplagan bo'lsa-mu, yana ularni tavba qilishga, kafirliklardan islomga va hidoyat yo'liga qaytishga chaqirdi. Alloh taolo mushundaq qilganligi to'g'risida mundaq dedi. Allah 3 ilahning biridir
deguchilar shaksiz kafir bo'ldi. Bir ilahdan boshqa hech iloh barhaq yo'qdir. Agar ular aytayotgan so'zlaridan qaytmasa, ularning ichidagi kafir bo'lganlar dunyo va oxirat qattiq azobga qoladi. Ular Allohga tavba qilmamdi, Allohdan mag'firat talab qilmamdi. Allah tavba qilguvchilarga nihoyat mag'firat qilguvchidir. Nihoyat mehribondir. Mu'min er va mu'min ayollarga ziyonkashlik qilgandan keyin kufridan qaytmaganlar shubhisizki jahannamning azobiga duchor bo'ldi. Ularga o't bilan azob qilindi. Hasan Basri sizlar Allah Teala'nın muşum merhametiga qaranglar. Allah Teala özünün yaqin bandaları bo'lgan mu'min er ve mu'min ayollarni öldürüp etkenlerini qilmishlaridan qaytib tavba qilishga ve öz rahmeti tarafiga chaqirdi dedi. Elhamdülillah, Allah şükürler olsun. Yuqorida Sura Furqon tafsiridan 6. oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimizni davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.